Kim u hamsiya? Manga hamsoyamizmi yo'q? Manga qo'l ko'taribdi. Manga. Manga ko'taribdi. Manga qo'l, to'xtang, to'xtang. Assalomu alaykum. Man sizni ana hamsoyangizman. Bir devor ana shu yerda. Yordam beringmi? Mayli. Man man yordam. Ay, bunisini san ol, bunisini man olaman. Ol, ketdik. Charchamadingizlarmi? Ya, rahmat. Uf, jonimga ham tegdi shu YouTube. Hamsoya nima bo'ldi? E, hamsoyajon, YouTube'dan qo'shiq qo'yapman. Yo ichib yotibdi. Ha, hamma telefondan ham shunday bo'ladi, qo'yavering. A, kim aytdilar a? Shu uchun ham Janatubini ishlab kerakda, hamsiya. Janatubi? Ha, hamsiyajon, Janatubi, menga qarang. Qo'shiqchani qo'yasiz. Ekranni o'chirsangiz ham qo'shiq aytaveradi. Eng qulay tarafi hech qanaqa reklamasiz va mutlaqo bepul. App Store, Play Marketdan скачать qilsangiz bo'ladi. Zo'r ekan-ku. Ha, Janatubi zo'r. Rahmat yordam berganlaringiz uchun, hamsoyajonlar. Oshga qolinglar kechqurunga. Ha, qolamiz. Xotin, charchamading bo'laki. Bular yangi hamsoyalarimiz menga narsalarni toshishga yordam berdilar. U hamma narsalar toshdingiz rahmat akalar. Arzimaydi. Ana shu hamsoyam uchun. Mira.